Shuhrat Musayev haqida va Nargiza Saidova haqida ayting debdi Yusuf degan birodarimiz. Endi Nargiza Saidova haqida menimcha aytadigancha gap aytdik, butun odamlar aytadigan hamma gaplarini aytib bitdi menimcha. U haqida yana qayta-qayta aytishli bilmayman, nima manfaat chiqadi? Chunki Nargiza deyotgan u bitta ayol. Shu mayli uni qas qilib aytsin, qas qilib aytmasin, bizni domlalar himoya qilayotganday qalbi oppoq bo'lsin, boshqa bo'lsin, unisini bilmaymiz. Lekin aytgan haqorati gapi mayli o'sha kontekstdan uzvogan bo'lsa ham, nomaqbul gaplarni gapirdi, shariatda jazolanadi. Shariatda kechirib qo'ying desa, kechirib qo'ymaydi, jinoyat jazolanadi. Endi bugun shariatimiz yo'qligi uchun jazolamayapmiz. Shariatimiz yo'qligi islomni qoyim qiladigan odamlar ishini qilmasdan boshqa ishlar bilan mashg'ul bo'lib yuribdi. Va shu Nargizaga o'xshaganlarni ko'rsak, ularga shunaqa deb qo'yapti. Endi Shuhrat Musayev deganinglar endi bilmadim, endi u ham o'zini fikrini bildirayotgan oddiy bir inson u ham. Endi gapidan unaqa dinlicha tushunadigan bola emas. Endi musulmonman deb da'vo qilyapti, lekin dinidan tushunmasdan o'tgan o'sha oxirgi mahalda Karimov davrini farzandlaridan bittasi. Chunki aytayotgan gap u ham trollar haqida chiqib gapirdi, boshqa qildi. Endi dunyoviy bilimi ham unaqangi bir bilimli bolaga o'xshamayapti. Endi gaplari ham juda oldi qochdi. Shuning uchun bunaqa odamlarning gapini haligi setdab chiqib olaydi, bedab chiqib muhokama qilinadigan odamlar emas. Be'tibor o'tib ketinglar shunaqa gapiryapsa. Chunki u ummatni yetaklaydigan mutafakkirlar emas. Bo'lsam qaysidir bir e'tiqodni ko'tarib aytmayapti. Endi vatanim tinch bo'lsa bo'ldi, tinchligim boshqa deyapti. Endi tinchlik deyotgan narsa bilan tinch bo'lmaslik deyotgan narsani o'rtasini farqlolmayotgan odamga chiqib olib turib, u bilan talashishlar o'zi noto'g'ri. Masalan, biz hozir shu gaplarni aytirsak, O'zbekistonda yo'lsa Markaziy Osiyoda yoki islom olamida notinchlik bo'lsin deyotgan narsani maqsad qilib ko'tarib chiqib, shu g'oyani ustida gapirmayapmiz. Qaytanga butun islom ummati uchun shu tinchlikni, uni ustidagi insoniy haqlari, moli, joni, obro'si, nomusi, davlati, hamma narsasini himoya qilib beradigan Allohning hukmlari hayotga qaytsin deyapmiz. Endi u qaytayotganda notinchlik bo'ladi-yu baribir desa, shunaqangi buyuk g'oyalarga yetish uchun jonlar tikiladi. Endi u tinchligini, qonunini o'ylagan bugungi 3 soatli narsasini o'ylagan unaqangi mayda odamlarni gapini gap qilib osmonga ko'tarib, hamma yerda targ'ib qilib yurmaylar. Kecha ham bitta shunaqa deb savol bergan ekan. Hammani gapini gap qilaversanglar, hammani muhokama qilaversak, unda katta maqsadimizdan chalg'aymiz-da. Buyuk ishlarni qilish uchun odamlar jonlarini, mollarini tikkan. Endi unaqa buyuk ishlarni qadriga yetmaydigan, o'zini, nafsini, tinchligini o'ylaydigan mayda-chuyda odamlarga e'tibor bermanglar. Ham mayli blogingni qil, o'sha yerda uni-buni chiqib olib tanqid qil, gapir. Tirishligini qil, ummatning ishiga aralashma. Tushunmasang, tushunsang, kir, o'rgan. Hayotda o'rning bor bo'lsin. Tinchliging uchun hamma narsangdan, nomusingdan, hamma narsangdan kechib yuboradigan betayin insonga aylanib qolma deylar, kim aytsa. Hozir tinchligimiz, tinchligimiz deb chiqadigan bordi. Nimang tinch deylar, birinchi. O'sha Musayev bo'ladimi, boshqasimi tinchligim deb chiqayotganlar bor-ku. Qani tinchliging? Davlatingda har bitta mahallaning orasida postlar qo'yilib, ishtoningacha tekshirib o'tkazadigan davrda eng tinch zamon osmonimiz musaffo deb yashading. Sen o'shnaqa deyotganingda butun dunyo u davlatdan, o 20 ta davlat nariyoqqa chegara bilmasdan shunday borib kelib yurgan davrda biz tinchmiz deb ikkita mahallani orasiga ham post qo'yib yashading. Buni o'sha prezidenting o'zi aytib chiqib olib Mirziyoyev. Samarqandga borguncha 69 ta post bor yo'lda deb. U yana hali katta ko'rgan yo'ldagi postlarni aytadi, u mahallalarda kichkina postni bilmaydi. Shumi tinchlik? Tinchlik deyotganda shuni tushunasizlarmisizlar? Boshingga doppingni kiya olmaydigan bo'lib qolding. Mana shuni tinchlik. Haligi Narimon degan podpolkovnik bor. Diniy komitani boshlig'i. Shu og'zi bilan aytayapti. Jay namozimizni mashinamizga solib yura olmaydigan paytlar bo'lgan deyapti. Shuni tinchliging. Jay namozingni mashinangga sola olmasang, tinchman deysan, tinchligimni o'ylayman deysan.
üstünden çıkıp oturup zara kovarsa indemeysen de yani tinçman. Tinç olsan tinç üstünden zara kıladı. Şumşayıp oturasan. Şunu tinçliği diyetken bulsan seni tinçliğin yok. Ümmet tinçliğimez. Kalbide gayreti var. İmanlı kişilerde tinçliği buna kadar bulmaydı. Maşinesi ki ceynama soğanı korku yürüdüken zamanlı tinçliği zaman demeydi. Hatınını Romal bilençse Romal'ın tartıya çoğaladıken, kızı iştan bilen mehtepke varsa iştan diye çoğaladıken joyda tinç joyda hisoblanmaydi. Şu Şuhrat Musayevke o'shagan tinchligini o'ylaydigan o'sha bugungi kunda betayin tarbiyasini topgan. Osmonimiz musaffo, yurtimiz tinch degan ahmoq gaplar bilan sug'orilgan yoshlarni unaqangi chiqib aytayotgan gaplarini unaqa olam shumul gap qo'ymanglar. Shunaqa betayin odamlar bitta gapi deb o'tib ketaveringlar. Çünkü unaqa beytaylar hamma zamonda bo'lgan. Tavbasini qilib, sal fikrlashdi, o'rgansa, yo'l ochiq, tavba qilsa, Allohning dini insonlarni tarbiyalaydi, tarbiyalansin. Yo, tarbiyalamay yurtim tinch deb o'sha qo'yib bergan eski badbaxtlarni, eski qoidalardan kelib chiqib turib, jamiyatda bo'layotgan, davlat ichida bo'layotgan hamma buzuqliklarga odamlarni zato tinchsanov deb turib ko'ndirishga urinadiganlarga aytamiz. Fikrini sal kengaytirgan. Tinch degan narsani tasavvur qil avval. Tinch zamon degani qanaqa zamon bo'ladi? Payg'ambar alayhisalom aytayapti. Shunday kunlar keladi deb hali islom g'olib bo'lib amalda bo'lmasdan turib aytayapti. Habbob ibn Aratga. San'odan chiqqan otliq Hazramautgacha hech kimdan qo'rqmasdan keladi. O'zi uchun Allohdan qo'rqadi, qo'ylari uchun bo'rdan qo'rqadi, ya'ni bo'ri yeb qo'ymasin deb. Bundan boshqa zulm qolmaydi degan. Shunaqa zamonlar bo'ldi. Mana shuni tinchlik zamon deymiz. Har ikki qadamni posta to'sib olib, seni tekshirib, qayerga ketyapsan, nimaga qizing ro'mol o'rab olgan, terrorizmmi bu, yur deb olib kirib tekshiradigan, jay namozing chiqib qolsa, olib so'roq qiladigan shunaqangi joyda tinch demaymiz. Buni o'sha yerda ko'nikib qolgan hali robot simon odamlar tinch deydi. Tinch emas. Bugungi holati ham tinch emas. Haqda aytadiganlar quvib tashlaydi. Mana agar hozir mayda yurgan mana Fazliddin Parpiyev degan birodarimiz endi agar o'zlari bo'lsa, endi ba'zi odamlar suratini qo'yib, muxlislari ham ochib oladi. Ozgina dini haqida gapirgan edi, har tomondan qism qildi. Oxiri chiqib ketishga majbur oldi. Dini haqida gapirganga har doim shunaqa. Chunki bu davlat islomga asoslangan davlat emas. Islomga asoslanmagan bo'lsa qanaqa tinchligi bo'ladi o'zi buni. Shuning uchun shunaqangi odamlarning gaplarini haligi gap qilib ham yerda ko'tarib yurmanglar. Mayda gaplar o'sha mayda o'zini doiralarda aylanaversin. Sal bir saviyasi yuqoriroq narsalarning ustida g'am qiladigan odamlarni yuzaga chiqaraylik. Shunaqa odamlarni ko'paytiraylik.